Yomg'irli, tumanli tong, qayerdadir xorozlar qichqirmoqda. Va sizningcha men kim uchun keldim? Va Gennadiy ismi bilan bu yerda yashaydi. Lekin albatta Gennadiyning bu yerdan o'tishi aslida imkonsiz. Xoroz qo'shib aytadi, asalarlar. Va yuk mashinasi uy sotib olish uchun Gennadiy yuk mashinasi haydovchisi bo'lib ishlagan. Ha, albatta ton umuman olganda bugun boshlanmoqda. Rostdan ham bunday qishloq. Atrof jimjit va faqat qo'shni uydagi xorozlar baqiryapti. Men endigina yaqinlashdim. Ular darrov yugurib chiqishdi. Tasavvur qil, uy tepalikda joylashgan va pastda, hamma narsa tuman ichida. Ular esa tanib olishdi. Men kelayotganim juda oddiy. Hozir yo'lga chiqamiz, sizlarga ko'rsataman. Bundan tashqari darrov ikkisi chiqdi. Er-xotin, xuddi siz deb tushundingmi? Xuddi nima? Shunchalik erta keldingmi degandek. Ertalab biz uchun erta degan narsa yo'q. Soat 7da men allaqachon top daraxtlarda yugurib yuraman. Amerikaliklar esa albatta o'zlarining qushchalari. Mana bu yerda shnur bor. Ko'ryapsanmi? Ehtimol shundan o'tasiz va xuddi shunday. Mana qo'ng'iroq shu yerga, uyga boradi. Ko'ryapsanmi? Soat 7. Ular allaqachon uxlamayapti. Kimdir televizor ko'rayapti. Aytganimdek, ular amerikaliklar ajablanarli darajada erta uyg'onishadi. Men hatto sport zalga borganimda ham doim erta tongda bo'lardi. Men ishlashni tugatganimda, ya'ni yetkazib berish qilganimda, ular esa ertalab yo'lga chiqishardi. Ma'lum bo'lishicha, men soat 3larda ketganman. Ular esa soat 3da kelishgan va hamma xayrli tong deyishgan. Va men sport zalidan chiqqach, u yerda ishlaydigan odamlar menga tilaklarini bildirishda davom etishdi. Bir daqiqa, keling, kamarimni bo'klay. Sport zalidan chiqqach, u yerda ishlaydigan odamlar menga kuningiz xayrli o'tsin deb aytishardi. Garchi aslida biz uchun bu hali ham tun deb hisoblansa ham. Bu yerda deyarli shunday ombor bor. Hech bo'lmasa rasmga qo'ying. Zo'r va hatto orqa yorug'lik bilan ham. Bu $1 million omborga o'xshaydi. Ammo bu yerda aksincha qo'shnilar o'zlari uchun qayinzorni qayta yaratishga qaror qilishdi. Ikkala tomonda ham yoyilgan qayin daraxtlari bor, lekin ular Rossiyada o'sadiganlar bilan bir xil formatda emas. Ko'rib turganingizdek, pastdan shoxlar ajrala boshlaydi. Xo'sh, bu biznikiga yaqinroq. Umuman olganda, barcha pullar butalarga sarflanadi. Mahalliy hududni bezashga kelsak, bu qanchaga tushishini tasavvur qila olaman. Aslida bu yerda butalar bor va gap bu yerda o'sayotgan butalar haqida emas, balki ularni keyingi parvarishlash haqida ketmoqda. Chunki ularga kelgan meksikaliklar ularga, aminmanki, egalari emas, balki ular ham parvarish qiladilar. Ular aytganidek, pul juda ko'p. Mana, go'yo hali hech narsa ekilmagan, hech narsa o'smayotgandek yangi butalar uyi. Lekin bu yerda uy biroz tinch joylashgan joyda, hamma joyda butalar va bezaklar bor. Va keyin biror joyda biror narsa o'sadi. Umuman olganda har bir uyda aytish mumkinki, miniatyura botanika bog'i mavjud. Va shuning uchun bu daraxtlar menga mixlangan.
Bu qandaydir galati hikoya. Ular osib boraveradi va yuqoridan qaraganda nimadir ularni sindirib tashlayotgandek tuyuladi. U yerda qaragay daraxtiga o'xshash qiziqarli daraxt ham bor. Shoxlar chodirlarga o'xshaydi, lekin bu yerda ular yo'q. Lekin bu ham qiziqarli daraxt. Uylar oldidagi butalar va obodonlashtirish nuqtai nazaridan ular albatta haqiqiy pul ishlash manbai hisoblanadi. Ular bundan afsuslanishmaydi. Tong otmasdan oldin quyoshda. Bularning barchasi juda aniq qandaydir tarzda axlat va sirli ko'rinadi. Bu omborxonalarning barchasi Amerika qishloq ishlari. Uning omborxonasi ham alohida joylashgan. Uning hatto mulkida 2 ta qayiq bor. Ko'rinishidan katta oila qayiqlarda sayr qilib birga dam olishi uchun. Faqat 3 ta mashina va 2 ta qayiq bor. Bundan tashqari meksikalik yigitlarning raqamlari bor, albatta qiziq emas. Aftidan Saydah yoki Saydah yaqinda kelgan, lekin ma'lum bo'lishicha, ulardan birining faqat raqami bor ekan. Albatta maxsus tayyorlangan. Bir kunda 4 ta tayoq yerga tushdi. Xo'sh, tort nimani anglatadi va bu quattro da quattro birga ega. Bu ispan tilida quattro ham tort degan ma'noni anglatadi. Endi men nima uchun Alatakaralkening bir qismi Oregonda, bir qismi esa Washingtonda suratga olinganini tushundim. Siz ochsiz, shunday emasmi? Albatta u ovqat yeydi, chunki bu poda qishda ham, kuzda ham shu yerda bo'ladi. Albatta bu aslida qorong'i tushganda sodir bo'lgan voqealar muhitiga juda mos keladi. Bu tumanlar, vampirlar, borilar va bularning barchasi qo'rqinchli va qo'rqinchli narsalar. Bu shunchaki aks-sadolar. Kellohun, umuman olganda hamma narsa qiziqarli. Hamma narsa juda maun yogurtidan yasalgan, juda. Barglar. Xuddi qandaydir filmga o'xshaydi. Ketasan bo'ldi. Bu yerda ham tuman bor. Bugun salqin, shamol ham, yomg'ir ham yo'q va shunchaki ajoyib tuyg'u. Ajoyib. Hali hamma atirgullar tushmagan. Va hech kim, birorta ham jon emas, faqat tuman va men posilkalarim bilan. Va to'satdan xuddi ertakdagi kabi ular gichirlashdi. Biz sudga hujjatlarni tashlaymiz, uni yopamiz. Bolin, u va bu tugruk hammasi joyida. Buning uchun iltimos suv, probka, mana bu basseyn. Qiziq narsa, qandaydir doklar bor. Bu daraxtdan tushadimi yoki boshqa narsa, bilmadim. Lekin jatuzi tasavvur qil. Ha, issiq suvda o'tirasan. Iliqlik ketdi bolalar. Basseyn bo'lsa mayli, u sovuq ko'rinib turibdi. Lekin jatuzda cho'milish yanada qiziqarli. Bu murakkab eng qizigi shundaki, odamlar bu yerda belgilangan yo'nalishga amal qilishmaydi. Chiromi ishlayapti. Hatto spa matniga ham qarang. Yopiq, qiziq. Nega u ishlayapti? Mana shunday pul behuda sarflanadi, do'stim. Shouda sport bilan shug'ullanish. Xo'sh, ro'yxatdan o'tamiz. Dam olish kunini o'tkazamiz, suratga tushamiz. Albatta, Sequoia hovlingizning deyarli butun old qismini egallaganida videoda u unchalik ko'rinmaydi, lekin aslida u nihoyatda katta. Agar uni uy bilan solishtirsangiz ham, tasavvur qiling, mana bu uy, mana bu Sequoia, u deyarli butun maydonni qoplaydi. Bu albatta ulkan va eng ajoyib daraxt va aslida u shunchaki o'sishda davom etadi. Bu hatto orzu ham. Uyga qaraganda qishloq pastga tushib ketgan va bu hali ham davom etmoqda. Butun hovli soyada.
Qiziquvchan. Ha, bu yangi Mustang. Agar bu yetarli bo'lmasa, ular albatta uning orqa qismini qanday yasashgan va yuzini haqiqatan ham buzib tashlashgan. Xo'sh, siz Oliya kabi muskulli va shunga o'xshash 5 butun on profilini ko'rasiz. Agar u yuz bo'lmaganda biz qayerda bo'lar edik? Ha, bu shunchaki lanter evolyutsiyasidan ko'proq narsa. Shunday qilib, biz mana shu Mustang va mana shu Mustang orasidan birini tanlay boshladik va nihoyat men bunga qaror qildim. Bu klassik haqiqiy Mustang va bu zamonaviy nusxa. Bu xuddi Deja Vuga o'xshaydi. Deyarli barcha kvartiralar deyarli bir xil. Menimcha, bu past qavatli 2-3 qavatli binolar aynan shu ko'p kvartirali turar joy majmuasining formatidir. Va ko'rib turganingizdek odamlar ham yo'q. Uning uchun hatto ko'rib turibsizki, men bilan yo'l kesishmasligi uchun. Ular menga posilkalarni olish va tushirish uchun maxsus quti o'rnatishdi. Shuningdek, bu yerda odatdagidek minimal miqdordagi yugurish yo'lakchasi mashqlari to'plamiga ega mini sport zali mavjud. Gantellar, qolgan hamma narsa. Voy xudoyim, mana u. Zarba poyezdlari. U kimni maglub qilmoqchi edi? Bu aniq emas. Bu yerga urish xavfli. Xo'sh, shunday bo'ladi. Mana o'sha pochta qutilari. Hech kim. Garchi bu yerda aholi zichligi aytganda ancha yuqori bo'lsa-da. Lekin umuman olganda siz bu yerda hali ham hech kimni ko'rmaysiz. Ishda bo'lganlar ishda, qolganlari uyda o'tirishibdi. Shu sabab klub uylari quriladi. Mashq va sport zali mavjud. Odamlar bekor qolmaydi. Bu ularning shasharalarga mehridir. Ular yoshasharalar yasashadi yoki toshdan oqib chiqadigan favvoralar kabi favvoralar yasashadi. Mana ko'ryapsizmi, sharshara bor. Ular buni juda jiddiy qilishdi. U to'g'ridan to'g'ri ko'prik ostidan oqadi. Bu yerda xuddi Sankt-Peterburgdan to'g'ri yirtilgandek ko'rinadigan ko'prik bor va u yerga boradi. Xo'sh, yoqimli. Men shunga o'xshash kvartiralarda bo'lganman va ularning barchasi qulay. Va oddiy, to'laqonli kvartiralar, oddiy mehmonxonalari bilan. U yerda men mehmon edim. Bu shunday bir xonali kvartiralarda paydo bo'ladi. Va u yerda oshxona yashash xonasi bilan birlashtirilgan. Men 20 kvadrat metrdan ortiq maydonni tinglayman. Bu fakt. Oshxona maydoni 6 kvadrat metrdan ortiq bo'lganda emas, balki 20 kvadrat metrdan ortiq bo'lganda ancha qulayroq. Va siz stol va kesish taxtasi o'rtasida turasiz. Orqangiz bilan mehmonlarga yuzlanasiz. Xo'sh yoki, odamlar. Tushundim, odamlar bor. Masalan, Rossiyada nega bunday katta miqdordagi yer bilan hayotning aynan shu formati amalga oshirilmagani noma'lum. Past qavatli binoda yashaganingizda, hovlingiz bo'lganda yoki o'zingizning avtoturargohingiz bo'lganda, bu ancha qulayroq. Aytishlaricha, yer juda ko'p, lekin aslida uy-joy qurilishini rivojlantirayotganlarning miyasi ancha cheklangan. Oshxonalarga qaytsak. Ko'p qavatli uylarda 16-20 kvadrat metrli oshxona mehmonxonalar endi paydo bo'lyapti, lekin asosan 3 xonali kvartiralarda. Nima uchun u amalga oshirilmagani ham noma'lum. Bu qulay va uni hozirgi holatida foydalanishga topshirish mumkin. Masalan, amerikaliklarda bu bor va mayli ko'p kvartirali qurilishda ham tushunarli. Lekin axir qishloqlarda ham oshxonalar kichkina, bitta-ikkita va tamom, juda ham katta emas. Nega bunday ekani tushunarsiz. Ayniqsa qishloqda o'zing uchun uy qurayotgan bo'lsang, nega shunaqa qilish kerak? Xuddi kanadalik gozlar maktab hududini to'ldirib yuborgandek. Sizga biroz qorong'ulikni yangi yil kayfiyati bilan aralashtirib yuboraman. Lekin yon qo'shnimizda sherif yashaydi va endi kayfiyat unchalik ham yangi yilona emas. Bu yerda yashagan vaqtim davomida huquq-tartibot organlari bilan muammolarim bo'lmagan, lekin ular bo'lmasligi ham kerak.
Men harakat qilaman aniqrog'i qoidalarni buzmaslikka. Lekin asosan hech narsa bu sherifning mashinasi ekanini ko'rsatmaydi. Bu bulbardan tashqari qochqorli mashinalarga va bu faralar va ko'pincha bu oq jiplar shunchaki qorong'ida yurishadi. Va agar siz uni buzsangiz, ular uni buzadilar. Keyin uni katta yo'lga qo'yishdi. Xo'sh, shu maqsadda ularni uzoqdan ko'rish va eshitish uchun menda radar detektori deb ataladigan narsa bor. Ularni uzoqdan ko'radi va sezadi. Yana bir narsaga e'tibor berdim. Ko'plab qishloq uylarda va omborlarda shunday yulduzlar bor. Albatta, Google orqali qidirib ko'rish mumkin, lekin menga qiziq, chunki menda Amerika madaniyatini yaxshi biladigan ko'plab tanishlarim bor. Xo'sh, bu yulduz ko'pincha ombor va uylarda uchraydigan nimani anglatadi? Albatta, Texas ulkan yolg'iz yulduzli shtat hisoblanadi. Biryakt emas, butun 5, lekin bu aslida haqiqiy Texas emas. Aytgancha, bu juda foydali mavzu, uni osongina nomlash mumkin. Yoki qoldi. Buni qilish shunday. Bu amerikaliklar uylariga osib qo'yadigan Rojdestvo chiroqlari yoki Yangi yil chiroqlari deb ataladi. Kafilim aynan shu voqea bilan shug'ullanmoqda. U biron bir joyda kichkina odam topdi va aslida uni 1 soat ichida tugatganini aytdi. Albatta, buning uchun sug'urtasi bor. Kerakli vositalar. Mana shunga o'xshashi, go'yo u yerda aslida mikroavtobusda turgan biri bor edi va 1 soatlik ish paytida u shunday deydi. Mana men bu Rojdestvo 3 ta 2 prujinasini osib qo'ydim. Va mana shu Yangi yil chiroqlarini uyning ustiga osib $300 oldi. Uning aytishicha, do'sti unga rahmat aytibdi. Sen eng arzon bo'lding va ishni juda yaxshi bajarding. Aks holda mahalliy aholi bunday ish uchun kamida $500 so'rashadi, deydi. Aytgancha, men sizga New York yoki Los Anjelesdagi manzaraga qarshi misol keltiraman. U yerda doim quyosh charaqlab turadi va atrofda palma daraxtlari bor. Bu yerda esa mana shu xira ob-havo, doimiy yomg'ir va tuman. Men shuni payqadimki, Rossiyadan kelgan odamlarni eng ko'p qo'rqitadigan narsa bu hatto boshqa narsalar emas. Videolarimda ko'rsatadigan joylarim juda qo'rqinchli. Rossiyalik odamlar Amerika ko'chalarida odamlarning yo'qligidan ko'proq qo'rqishadi. Hech qaysi bir inson biryakdimi, butun 5 bu yerda. Shifokor dostona munosabatda bo'ladimi? Ha. Menga ko'rsating. Ular ham yugurishadi. Siz qoldingiz, qizlar. Katta rahmat. Siz o'z vaqtida keldingiz. Kuningiz xayrli o'tsin. Rahmat. Salom, qiz. Endi bu mutlaqo eng tinglanadigan bema'nilik. Nega narsa buncha ko'p? Tovuslar. Qarang, u menga hujum qilmoqchi. Xudo haqqi. Bu nima? Ko'chada bir nechta tovuslar kezib yurishibdi. Voy bo'y. Qanday qiziqarli hikoya. Ular bilan ham shunday. Agar yo'l ishlari bo'lsa va ish hajmi yetarlicha uzun bo'lsa, ular yopiladi. Yo'l va siz o'tirib kutasiz. Uchuvchi mashina 1 soatda yetib keladi va bizdan oldinda mening orqamdan ergashing kabi katta belgili mashina orqamizdan keladi. Orqamdan yuring, meni kuzating, menga obuna bo'ling.
Shunday qilib, biz u yerda taxminan 10 daqiqa turdik va bu mashina u yerdan mashinalar oqimini boshqarishini kutdik va endi aytmoqchi, u biz bilan birga kelmoqda va u orqamdan yuring, meni kuzating, menga obuna bo'ling. Yo'l ishchilari uchuvchisi, men tushunganimdek, toshlarni mustahkamlash yoki daraxtlarni kesish bilan shug'ullanadimi? Umuman olganda, ular bu yerda qilayotgan ishlari mening fikrimcha boshqalardan oldinda. Ekskavator. Albatta qiziqarli tizim. U yerda ishlaydi. Minora mana ekskavator. Yo'lning katta qismi yopiq, shuning uchun siz mashinada yurishingiz kerak. Uchuvchi mashina uchun ham shunday. Bu yerda to'siq bor va u shu tomondan yopiq. Mana uchuvchi mashinalar, ular bu mashinani kutishdi va u ularni qaytarib olib ketadi. Davomi bor.